Salam muxlislar. Ushbu videoda bolaning kelajakda qashshoq inson bo'lishiga olib keladigan tarbiyadagi xatolar keltirilgan. Farzandda kelajakda maqsadlariga erishishi, mustaqil fikr va qarashlarga ega shaxs sifatida voyaga yetishini istagan ota-onalar, tarbiyada ortiqcha g'amxo'rlik qilish va haddan ortiq qattiqqo'l nazoratdan tiyilish kerak. Keling, tarbiyada kuzatiladigan xatolarga to'xtalib o'tamiz. Birinchi, hammasini farzand uchun hal qilib qo'yish. Hamma narsani farzand uchun hal qilish. Qanday universitetga boradi? Qaysi kasbni tanlaydi? Kim bilan do'st tutunadi? Kimga uylanadi? Yoki erga tegadi? Uning nomidan qaror qabul qilish oqibati yaxshilik bilan tugamaydi. Ota-onalar farzandlari uchun hamma narsani hal qilib qo'ygan oilalarda bolalar doim qolipda bo'ladi. O'z fikri va istagi, tanlov erkinligi va o'zini shaxs sifatida namoyish qilish imkoniyati bo'lmaydi. Bu esa uning taqdiriga ham ta'sir qilmay qolmaydi. Yaxshi ko'rmagan ishi bilan shug'ullangan, kimningdir xohishi va aytgani bilan ish bajaradigan odam vaqti kelib hammasidan to'yadi va qo'l siltaydi. Ota-onasining orzulari ta'sirida yashagan bolalar kelajakda o'zini topishi va anglashi qiyin bo'ladi. Bunday holat ko'pincha bir kasb yoki hunar bilan shug'ullanib kelgan oilalarda kuzatiladi. Masalan, shifokor, yurist va o'qituvchi oilalarda oilaviy kasbni davom ettirish uchun bolaning boshqa sohaga bo'lgan qiziqishi ikkilamchi hisoblanadi. Ikkinchi, haddan ortiq yaxshi ko'rish. Ba'zi onalar bolasini qattiq yaxshi ko'radi va g'amxo'rlik qilishni oshirib yuboradi. Psixologlarning fikriga qaraganda, haddan ortiq yaxshi ko'rish bolani qat'iyatsiz bo'lishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Bola katta bo'lgani sari bunday yondashuv salbiy ta'sir ko'rsata boradi. Ota-ona bola voyaga yetganidan keyin ham har tomonlama ta'minlashi va o'z aravasini tortishiga imkon bermasligi oqibatida bola o'zligini topolmaydi. Qiyin vaziyatda mustaqil yechim topishga begona bo'ladi. Mustaqil harakat qilish tajribasiga ega bo'lmagan farzand beg'am, boshiga tashvish tushgan holda ota-onasi hal qilib berishiga ishongan holda katta bo'ladi. Bosh qotiradigan va intiladigan narsa bo'lmaganidan keyin bekorchilikka, uning ortida esa o'yinlarga, narkotik moddalar yoki spirtli ichimliklarga mukkasidan ketadi. 3. Mutlaq nazorat. Ba'zi ota-onalar nazorat qilishni bolaga ham 20 yoshli farzandga ham birdek qo'llaydi. Bu esa farzandning shaxs sifatida shakllanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Boshiga biron tashvish tushganda hamisha nazorat ostida bo'lgan, chizilgan chiziqdan chiqmagan farzand ota yoki onasining ko'rsatmasini kutadi. Mustaqil qaror qabul qila olmaydi va muammoga yechim topolmay bosh qotadi. Bu kabi negativ sujjet farzandingiz hayotida uchrashini istamasangiz, bolangiz mustaqil bo'lishi va o'zini namoyon qilishi uchun imkon bering. Bir marta qoqiladi, ikkinchi marta xato qiladi, ammo hayotiy tajribalardan keyin o'z o'rnini topa oladi. Moliyaviy mustaqil bo'lishga 14-15 yoshdan o'rgatish. 18 yoshda esa farzand qiz yoki o'g'il bo'lishidan qat'iy nazar, o'z xarajatlarini o'zi qoplay olishi kerak. Talabalik vaqtidan o'zini o'zi ta'minlay olgan farzand ota-onasining cho'ntagiga qarab qolgan o'g'il-qizdan ko'ra ko'proq narsaga erishadi. 4. Sevgi va mehrga tashnalik. Oilada mehr va e'tibor ko'rmagan, fikri inobatga olinmagan farzand kelajakda yomon munosabat istamagani va hamma uni yaxshi ko'rishini istagani sabab hamma narsaga ko'nib, rozi bo'lib ketaveradigan bo'ladi. Bunday bola lider yoki kuchli fe'l-atvorga ega shaxs bo'lib voyaga yetmaydi. Bolaligidan egilish uqtirilgan bola bir umr boshqa odamlar ta'sirida bo'ladi va hech qachon o'z menini namoyish qila olmaydi. 5. A'lochilik sindromiga sababchi bo'lish. Yomon baho uchun jazolash tabiiy deb o'yladigan ota-onalarning farzandi hamisha stressda bo'ladi. Bunday ota-onasi bor bola uchun uning ruhiyati emas, atrofdagilar fikri va nima deb o'ylashi muhim. Bunday bolalarga yetakchi va birinchi bo'lish hamma narsadan muhim bo'ladi. Voyaga yetganda esa bunday farzandlar biron narsada muvaffaqiyatga erishishiga 100% amin bo'lmasa, harakat qilmaydi. Bu esa hayotda ko'p qoqilishlari, yangi narsaga qaror qila olmay qolishlariga sabab, hayotini o'zgartirishiga esa to'siq bo'ladi. Maktabda a'lo bahoga o'qigan bolaning hayotda muvaffaqiyatga erishish ehtimoli kam ekanligi ham shundan. 3 bahoga o'qiganlarning esa ko'pincha omadi chopadi, chunki ular xato qilishdan qo'rqmaydi va urinib ko'radi. Ular natija qanday bo'lishini bilmagan taqdirda ham sinab ko'rish va davom etishdan qo'rqmaydi. 6. Jismoniy jazolash. Psixolog Yelena Syurning fikricha, bolani jismoniy jazolash yaxshilikka olib kelmaydi. Qilgan ishi to'g'ri emasligini bildirib qo'yish uchun kaltaklangan farzand butun umr jismoniy va emotsional qo'rquvda yashaydi.
Bunday balalardan gelecekte başka adamlar şahsi manfaatları yolunda faydalanışı mümkün. Ular hata kılıp koysa, taşlap getiliş yoki işten kovulıştan korkup yaşaydı. Daimi korkuğunu hız kılış ise muvaffakiyatga erişişke karşılık kıladı. 7. Başkalar bilen salıştırış. Balangizni hiç kaçan başka biri bilen salıştırmayın. Bala özünü başkalardan yaman, yoki kemçiligi bardik hız kılışı mümkün. Kimnidir örnek kılıp görsatılgan bala özünü yaşırak ekenini ispatlaşını haklaydı. Bunday adamlarını birgene maktav ve itiraf kılış arkalıp manipulyatsiya kılış asan buladı. Özüge bolgan bahası natoğru şekillengen insan hamişe başkalar itibarını kütüb yaşaydı. Mustakil hareketlene almaydı. Ve daima başkalar fikirge karan buladı. Kadirli muhlisler, eğer video sizge yokkan bolsa kanal rivacı üçün like basışını unutmayın. Ve elbette kanalga abone bulayım.